Bu o'yinchi rostdan ham Real Madridga o'tadigan bo'lsa, men uni juda ham hurmat qilishni boshlayman. Chunki bilasizmi nima? Yo, to'xtang, siz hali obuna bo'lmagansiz. Bitta obuna bosib qo'ying, bu yerda Madrid haqida hamma narsa chiqadi. Tanishing Harri Maguire 2020-21 mavsumdan boshlab memga aylanib, dunyodagi eng ko'p ustidan kulingan himoyachi bo'lgan. Lekin u bunaqa holatda sinishni o'rniga, odamlar nima deyishiga ahamiyat bermasdan, harakatni to'xtamasdan o'z darajasiga qaytib, Manchester Unitedning Serxio Ramosiga aylandi. Nimaga bunaqa deyapman? Chunki jamoa yutqizayotgan paytida so'nggi daqiqalarda u gol urib, Manchesterga g'alabalar olib kelyapti. Va qishda Real Madrid himoyachiga juda ham zor bo'lgani tufayli, ular yaqinda erkin agent bo'ladigan angliyalik o'yinchini o'z jamoalariga qo'shib olmoqchi. Xo'sh, siz, Madrid muxlisi, bu o'yinchini Realda ko'rishni istaysizmi? Aytgancha, bu ma'lumot chiqqaniga bir necha kun bo'ldi. Siz esa yangiliklardan qolib ketmaslik uchun Telegram kanalimizga kirib qo'ying.